Xabaringiz bor, 17 yanvar kuni davlat rahbari o'tkazgan video selektor yig'ilishida maktablarda ta'lim tarbiya sifatini oshirish, ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyatini takomillashtirish masalalari ko'rib chiqildi. Bunda ixtisoslashtirilgan maktablarga qabul tartibi, o'quvchi va muallimlar bilimini baholash tizimini ham qayta ko'rib chiqish kerakligi ta'kidlandi. Hozirgi kunda xalq ta'limi tizimida ixtisoslashgan maktablar soni 790 taga yetdi. Shundan 207 tasi xorijiy tillar, 126 tasi matematika va fizika, 99 tasi IT va 87 tasi kimyo, biologiya fanlari bo'yicha. Ushbu maktablarning faqat 135 tasi to'liq ixtisoslashgan va internat maqomiga ega. Shu bilan birga 655 ta ixtisoslashgan maktabda ta'lim dasturi, o'quv darsliklari, o'qitish metodikasi, fan to'garaklari oddiy maktablardan deyarli farq qilmaydi. Bu degani hech bola qilmay nomiga o'zimizda o'zimiz aldab yuribmiz. Misol uchun matematika yoki chet tiliga ixtisoslashgan sinflarda qolganlarga nisbatan 2 soat ko'proq maxsus fan o'qitiladi xolos. Boshqa hech qanday farq yo'q. Shundan so'ng davlat rahbari tomonidan respublikamizda faoliyat yuritayotgan ixtisoslashtirilgan maktablarni bosqichma-bosqich Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazilishi belgilab berildi. Dunyoda ilmdan o'zga najot yo'q va bo'lmagay. Bundan 12 asr muqaddam buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriy aytgan ushbu so'zlar barcha davrlar uchun dolzarbdir. Sababi biz qaysi davrga yashamaylik, o'sishni, rivojlanishni istagan har bir davlat avvalo ta'limga, ilmga e'tibor qaratadi. Mamlakatimizda bu borada ham talay ishlar qilinmoqda. Jumladan, kunigacha davlat rahbari ishtirokida o'tkazilgan video selektorda ham maktablardagi ta'lim sifatini yaxshilash, xususan ixtisoslashtirilgan maktablar ta'limini yanada takomillashtirish masalasi ko'rib chiqildi. Unda davlat rahbari respublikamizda faoliyat yuritayotgan ixtisoslashtirilgan maktablarni Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazish topshirig'ini belgilab berdi. Hozirda Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida 14 ta prezident maktabi, 9 ta ijod maktabi, 3 ta ixtisoslashtirilgan maktablar va 1 ta oliygoh, ya'ni Yangi O'zbekiston universiteti bor. Endilikda bu agentlik tasarrufiga o'tkaziladigan boshqa ixtisoslashtirilgan maktablar ta'lim tizimi, dasturi va qabul jarayonlariga ham o'zgartirishlar kiritilishi kutilmoqda. Bu haqda batafsil ma'lumot olish uchun mazkur agentlik mutaxassisiga bir nechta savollar bilan murojaat qildik. Mana kuni kecha davlat rahbari video selektorida ixtisoslashtirilgan maktablarni Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazish vazifasi belgilab berildi. Bu bizga nima beradi? Ta'lim sifatini kafolatlari bu albatta ta'lim dasturlari, o'quv metodik adabiyotlar, malakali pedagoglar hisoblanadi. Baholash tizimi ham shu jumladan. Demak, ta'lim dasturlari, integratsiyalashgan ta'lim dasturlari ixtisoslashtirilgan maktablariga joriy etiladi. Bugunga kelib biz agentlik tomonidan o'sha ixtisoslashtirilgan maktablar uchun o'nlab xalqaro tan olingan standartlarni o'rgangan holda, tahlil qilgan holda, milliy o'zimizni dasturlarimizni ham o'rgangan holda integratsiyalashgan ta'lim dasturlari ishlab chiqildi. Mana shu integratsiyalashgan ta'lim dasturlari ixtisoslashtirilgan maktablarga joriy etiladi. Bundan tashqari o'qituvchilarning malakasini oshirish tizimi ham yangidan xalqaro standartlar asosida tashkil etiladi. Shuningdek, maktablarda o'quvchilarning yutug'ini baholaydigan baholash, yangi baholash tizimi ham joriy etiladi. Ta'lim jarayoni esa amaliyot bilan bog'langan holda tashkil etiladi. Mana biz bilamiz, agentlik tizimidagi prezident maktablarida ta'lim jarayoni ingliz tilida va o'zbek tilida olib boriladi. Endilikda ixtisoslashtirilgan maktablarda ham bu tizim yo'lga qo'yiladimi? Yo'q. Ixtisoslashtirilgan maktablarda ta'lim o'zbek yoki rus tillarida olib boriladi. To'g'ri aytdingiz, yuqorida prezident maktablarida STEM fanlaridan ta'lim ingliz tilida, umum ta'lim fanlaridan o'zbek tilida ta'lim olib boriladi. Lekin ixtisoslashtirilgan maktablarimizda ta'lim tili ingliz tili bo'lmaydi. Lekin shu bilan bir qatorda ingliz tili lekin ixtisoslik fani hisoblanadi. Bugungi zamon talabi chet tilini bilish. Shu uchun chet tilini standartlari, chet tilidan standartlar davlat ta'lim dasturlari ishlab chiqqanmiz. Bunga ko'ra, demak, 9-sinf bitiruvchimiz B1 darajaga ega bo'lishi kerak, 11-sinf bitiruvchimiz B2 darajaga ega bo'lishi kerak. Bu standartlar ham tajriba ta'lim dasturlari tajribasidan o'tgan. Bundan tashqari ixtisoslashtirilgan maktablarga ikkinchi chet tilini joriy qilish masalasi ham qo'yilgan. Bu borada bugungi kunda ishlar olib bormoqdamiz. Ixtisoslashtirilgan maktablar Prezident ta'lim muassasasi agentligi tizimiga o'tkazilgandan so'ng yangi baholash tizimi joriy etiladi degan
fikrlar aytildi-da. Bu qanaqa baholash tizimi? Ta'lim jarayoniga yangi baholash tizimi joriy etiladi. Bu bugungi kunda bizning ixtisoslashtirilgan maktablarimizda, prezident maktablarimizda allaqachon joriy etilgan, ya'ni summativ va formativ baholashlar. Summativ baholash demak, o'quvchilar har kuni kundalik motivatsiyasini oshirish uchun, o'zini o'zi baholash uchun, o'qituvchi tomonidan o'quvchini yo'naltirish uchun beriladigan baho bo'ladigan bo'lsa, summativ baholash o'sha chorak yakunida yoki bo'lmasam bo'lim yakunida, yil yakunida o'quvchilar topshiradigan loyiha ishlari bo'lishi mumkin, ko'rinishida bo'lishi mumkin, nazorat ishlari ko'rinishida bo'lishi mumkin. Endilikda ixtisoslashtirilgan maktablarda qabul jarayoni qanaqa bo'ladi? Ixtisoslashtirilgan maktablarda qabul jarayonlari agentlik huzuridagi pedagogik mahorat va xalqaro baholash markazi hamda Cambridge Assessment tashkiloti bilan hamkorlikda tashkil etiladi. Bunda o'quvchilar ixtisoslik fanlaridan, o'sha maktablarning yo'nalishidan kelib chiqib, ixtisoslik fanlari hamda albatta chet tilidan va mantiqiy fikrlash yo'nalishi bo'yicha test sinovlarini topshirishadi. Test sinovlari hudud markazlaridagi ixtisoslashtirilgan maktablarda test sinovlari kompyuterda o'tkaziladi. Ixtisoslashtirilgan maktablar agentlik tizimiga o'tkazilgandan so'ng bilamiz unga pedagog mutaxassislar jalb qilinadi. Aynan ana shunday o'qituvchilarni saralab olish qanday tartibda amalga oshiriladi? Agentlik tomonidan ixtisoslashtirilgan maktablarga ikki bosqichli tanlov asosida o'qituvchilarni ishga qabul qilish jarayonini tashkil etilishi ko'zda tutilmoqda. Ya'ni birinchi bosqichda pedagoglarimiz o'zini fani hamda pedagogik mahorati metodika bo'yicha sinovlardan o'tkaziladilar. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan o'qituvchilar uchun yozgi ta'tilda haftalik kurslar tashkil etiladi. Mutaxassislarimiz bor, mazkur mutaxassislarimiz tomonidan haftalik kurslar, treninglar, seminar treninglar tashkil etiladi. Seminar treninglar yakuniga ko'ra o'qituvchilarimiz yana bir bor sinovdan o'tkaziladi. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan o'qituvchilar esa ixtisoslashtirilgan maktablar uchun qabul qilish uchun tavsiya etiladi. Mana biz bilamiz, prezident maktablarida xorijiy pedagog mutaxassislar ham jalb qilinadi. Endilikda mana shu ixtisoslashtirilgan maktablarda ham mana shu tizim yo'lga qo'yiladimi? Ya'ni xorijlik mutaxassislar olib kelinadimi? Malakali kadrlar bilan ta'lim muassasalarini ta'minlash bu eng muhim masala hisoblanadi. Bugungi kunda to'g'ri aytdingiz, prezident maktablarida STEM fanlaridan xorijiy mutaxassislar dars berib kelmoqda mahalliy mutaxassislar bilan birgalikda. Biroq ixtisoslashtirilgan maktablarimizda ham xorijiy pedagoglar bor. Bular faqat chet tillarini o'qitish uchun jalb etilgan pedagoglar. Biz malakali pedagoglar bilan ta'minlash uchun uzluksiz kasbiy rivojlantirishning milliy tizimini joriy etish arafasida turibmiz. Ya'ni agentligimizning huzurida pedagogik mahorat va xalqaro baholash markazi tashkil etilgan. Bugungi kunda o'qituvchilarning malakasini oshirish dasturlarini xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda ishlab chiqib bo'lishdi. Bu jarayonga xalqaro mutaxassislar jalb etiladi. Shuningdek, yozgi ta'tillarda o'qituvchilarimiz uchun haftalik kurslar tashkil etiladi. Bu haftalik kurslarda albatta prezident ta'lim muassasalaridagi xorijiy o'qituvchilar, shuningdek ixtisoslashtirilgan maktablardagi kuchli trener o'qituvchilarimiz jalb etiladi. Agentlik vakilining aytishicha, ixtisoslashtirilgan maktablarda dars jarayonlari barcha umumta'lim maktablari qatorida 4 ta chorakka bo'lingan holda o'tkaziladi. Suhbat davomida ta'lim dasturini yaratishda qaysi xorijiy davlatlar tajribasi o'rganilganligi haqida ham so'radik. Integratsiyalashgan ta'lim dasturlarini ishlab chiqishda avvalambor davlat ta'lim standartini, milliy o'quv dasturini, shuningdek xalqaro darajada tan olingan ta'lim dasturlarini o'rgandik. Bular demak Singapur, Finlandiya davlatlarining ta'lim dasturlari, Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Belarusiya kabi davlatlarning ta'lim dasturlari. Bundan tashqari, Cambridge'ning A-level imtihonlari, IB International Baccalaureat imtihonlarining mazmuni to'liq o'rganildi. Common Core Amerikada Amerika Qo'shma Shtatlarining standarti. Shuningdek, xalqaro baholash dasturlari bor, PISA TIMSS degan. Mazkur baholash dasturlarining mazmuni to'liq o'rgangan holda, tahlil qilingan holda kuchli tomonlari. Xalqaro standartlarning ham, milliy standartning ham eng kuchli tomonlari omuqda qilingan holda integratsiyalashgan ta'lim dasturi ishlab chiqildi. 2019 yilda Prezident ta'lim muassasalari agentligi tashkil etilganida Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab hamda Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab internati agentlik tasarrufiga o'tkazilgan edi. Ayni damda ulardagi dars jarayonlari hamda ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyatiga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida ushbu maktablar mutasaddilaridan izoh so'radik.
Bizning Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab 2019-yildan buyon Prezident ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi maktab hisoblanadi va bu maktabimiz bundan keyin aniq fanlarga yo'naltirilgan hamda fizika fanlariga yo'naltirilgan ixtisoslashtirilgan maktablar uchun tayanch maktab vazifasini bajaradi. Hamda bu yıldan bizim maktabimizga joriy etilgan yangi baholash tizimi, agentlik tasarrufiga yangitdan qabul kiritiladigan ixtisoslashtirilgan maktablarga ham bosqichma-bosqich joriy etiladi. Abu Ali bin Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabimizda tabiiy fanlarga xususan kimyo hamda biologiya fanlari chuqurlashtirilgan tartibda o'tiladi. Oddiy umumta'lim maktablardan farqi shundaki, bizda variatsion o'quv reja asosida dunyoning yetakchi mamlakatlaridan hisoblangan Finlandiya, Turkiya, Yaponiya hamda Koreya davlatlarining ilg'or o'quv dasturlari asosida o'zimizning milliy dasturga integratsiya qilgan holatda dars mashg'ulotlari olib boriladi. Va shuning bilan bir qatorda darsdan tashqari fakultativ mashg'ulotlari, fan to'garak mashg'ulotlari ham birgalikda qo'shib olib boriladi. Maktabimizga pedagogik mutaxassislar tanlov asosida olinadi. Buning uchun birinchi navbatda o'sha Prezident ta'lim muassasalari agentligining mas'ul komissiyasidan suhbat asosida tanlab olinadi hamda o'zimizning o'sha fanlarga yo'naltirilgan holatda o'zimizni pedagogik kengashda ular o'quv jarayoniga tavsiya qilinadi. Bir so'z bilan aytganda, Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkaziladigan ixtisoslashtirilgan maktablar uchun alohida o'quv dasturi va darsliklar ishlab chiqiladi. Shuningdek, yangi baholash tizimi joriy etiladi. Ma'lumot uchun, hozirgi kunda yurtimizda 790 ta ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyat yuritmoqda.